Jahondagi so'nggi vaziyat. Дорогие друзья, мы рады сообщить вам о расширении нашего медицинского центра. Теперь ваш любимый Умбем Клиник стал к вам еще ближе, потому что у нас открылся новый филиал. Не упустите возможность позаботиться о своем здоровье и здоровье ваших близких. Наши врачи обладают обширным опытом и специализируются в различных областях, включая стоматологию, гинекологию, терапию, оториноларингологию, хирургию, педиатрию, урологию, а также проведение УЗИ и других процедур. У нас также можно сдать свыше 5000 различных лабораторных анализов. Все процедуры проводятся в соответствии с высокими стандартами стерилизации, чтобы обеспечить вашу безопасность и комфорт. Адрес нашего нового филиала – метро ВДНХ, улица Кондратюка, 2. Для записи на прием, пожалуйста, свяжитесь с нами по телефону 8-925-103-22-55. И помните, ваше здоровье – наша забота. 2024-yilda Rossiyani 1 million migrant tark etdi. Rossiyadan asosan O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari chiqib ketgan. Ularni hatto ish haqining oshishi ham to'xtata olmagani ta'kidlanmoqda. Rublning tushishi Kremlni mamnun qiladi, dedi Dmitriy Peskov. Putin matbuot kotibining ta'kidlashicha, fuqarolarning tashvishlanishga hojat yo'q, chunki barcha maoshlar rublda hisoblanadi. Bugun Rossiya rubli keskin qadrsizlandi. Rubl kursi geosiyosiy keskinliklar, yangi sanksiyalar va savdo to'lovlari bilan bog'liq muammolar tufayli 2022-yil martidan beri dollarga nisbatan eng past qiymatda tushdi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, dollar kursi 114 rublga, yevro 120 rublga yetgan. Rossiyaning Gazprom neft kompaniyasi aksiyalari esa tarixiy minimumga pasaygan. G'arb Ukrainadagi mojarodan charchagan, biroq Rossiyada uni davom ettirish uchun kuch bor, deya ma'lum qildi ommaviy axborot vositalari. Ukraina armiyasi Rossiyaning shahid dronlarini Rossiya hamda Belarusga yo'naltirmoqda. Le Monde nashri Ukraina qurolli kuchlari elektron urush tizimlaridan foydalangan holda sun'iy yo'ldosh koordinatalarini o'zgartirmoqda. Spoofing deb nomlanuvchi ushbu texnologiya dronlarning navigatsiyasiga xalaqit berib, ularning yo'nalishini o'zgartirishga yoki qulashiga olib keladi, deb yozmoqda nashr. Ma'lumotlarga ko'ra, 24-noyabrdan 26-noyabrgacha bo'lgan davrda Ukraina Rossiyaning 43 ta dronini Belarusga yo'naltirgan. Rossiya bilan muzokaralarni boshlashimiz uchun vaziyatni kamida 2022 yil 23 fevraldagi holatga qaytarish kerak, dedi Ukraina prezidenti devon rahbari. Ukrainaning bir qismi shu sanadan oldin bosib olinganligi uchun bu keyingi muzokara uchun boshlang'ich nuqta bo'ladi, deya ta'kidladi Andrey Yermak. Rossiya bilan urushda kamida 60-100 ming ukrainalik askar halok bo'lgan, yana 400 ming nafari yaralangan. Ekonomist nashri nashriga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlarining yo'qotishlarini aniqlash maqsadida turli manbalardan o'rganilgan. Bunda tinch aholi orasidagi qurbonlar soni hisobga olinmagan. G'arb razvedkasi ma'lumotlariga ko'ra, Ukraina bilan urushda Rossiyaning qariyb 200 ming nafar askari halok bo'lgan. Eslatib o'tamiz, Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy fevral oyida Rossiya bilan urushda 30 ming ukrainalik askar halok bo'lganini aytgan edi. Prezident Zelenskiy Rossiya Donbassni butunlay tortib oladigan, Ukraina esa Qrim va NATO'dan voz kechadigan tinchlik shartnomasini imzolay olmaydi, dedi Dmitriy Kuleba. Ukrainaga Tashqi ishlar vazirligining sobiq rahbarining fikricha, bunday sulh Ukraina qonunlariga zid. Shuningdek, bu Zelenskiyning siyosiy faoliyati yakunlanishiga sabab bo'ladi. G7 Rossiyaning mas'uliyatsiz yadroviy retorikasini qoralab chiqdi. Bu haqida 26 noyabr kuni Italiyada bo'lib o'tgan katta yettilik davlatlari tashqi ishlar vazirlari yig'ilishi yakunlari bo'yicha e'lon qilingan bayonotda qayd etildi. Biz hech qachon Rossiyaning Ukrainaga qarshi tajovuzkor urushi davomida yadro qurolidan foydalanish tahdidlariga toqat qilolmaymiz, deyiladi bayonotda. Mamlakatlar shuningdek Rossiyaning jang maydonida kimyoviy qurollardan foydalanganidan chuqur tashvish bildirdi. Urush usuli sifatida bunday qurollardan foydalanish kimyoviy qurollar bo'yicha xalqaro konvensiyani qo'pol ravishda buzishdir, deya ma'lum qildi G7. Yevropa Ittifoqi vakili Jozep Borrell: xalqaro sud
Putinga qarshi chiqsa olqishlaysiz, ammo Netanyahuga qarshi chiqqanda jim turasiz. Bu o'zimiz ham ko'p tanqid qiladigan ikki tomonlama standartlar muammosining odatiy misolidir, deya ta'kidladi u. Rustam Umerov boshchiligidagi Ukraina delegatsiyasi Janubiy Koreyaga yetib bordi. Reuters agentligi muzokaralarda Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatilishi kutilmoqda. Ukraina qurolli kuchlari faqat mudofaada ishlasa g'alaba bo'lishi mumkin emas. Ular tashabbusni qo'lga olib, qarshi hujumga o'tishlari kerak. Biz buni qilishimiz kerak va qilamiz, dedi Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Siriskiy. Polsha bosh vaziri Rossiyadan kelayotgan tahdid tufayli Boltiq dengizida dengiz politsiyasini yaratishni taklif qildi. Boltiq bo'yi hamda Shimoliy Yevropa davlatlari Rossiyadan kelayotgan tahdidlardan o'zlarini himoya qilish uchun Boltiq dengizida harbiy dengiz politsiya kuchlarini yaratish kerak, dedi Donald Tusk. Uning eslatishicha, Ukrainadagi urush fonida NATO davlatlari xavfsizlik sohasida hamkorlikka harakat qilmoqda. Xususan, ular Boltiq bo'yi mamlakatlari ustidan havo bo'shlig'ini doimiy ravishda kuzatib turuvchi Boltiq uchog'i politsiyasi missiyasini tashkil qildi.